Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men yana Farruh. Bugungi video roligimiz 3D yo'nalishda yana davom etadi. Bugungi 3D shakldagi rasmimiz 25 ga 25 cm bo'lib, bunda bitta lineyka hisobini olib, chizib va kesib olamiz to'rala tomonni va shunda shu shakl chiqadi. Bo'lmasa biz boshladik, bizga qora kraska zarur bo'ladi. All the pain.
ko'rib baho beringlar va keng tarqalish uchun bu videorolikni o'z hissalarini qo'ysalar ham biz juda ham xursand bo'lardik va obuna bo'lishni unutmanglar. Kadr ortida do'stlarimizga ham katta rahmat deb qo'yamiz, Davlatbek va Borodjonlarga. Sog' bo'linglar, kelgusi videorolikda ko'rishguncha.